Bundan bir yil oldin Donald Trump prezidentlik poygasida kurashayotgan paytda Zelenskiyga yaxshi bir ta'rif bergandi. U men ko'rgan eng yaxshi savdogar. Trump bu bahoni Ukraina rahbari Rossiya bosqini fonida AQShga har safar kelganda cho'ntagini to'ldirib qaytishini izohlash uchun aytgandi. Ammo u Oq uyga qaytgandan keyin ham ba'zi qiyinchilik hamda to'siqlarga qaramay, Zelenskiy baribir o'zining savdogar nomini oqlamoqda. U hatto Bayden bera olmagan qurol va oldingi AQSh ma'muriyatining jur'ati yetmagan ruxsatni ham olishga yaqin turibdi. To'g'ri, Tomahawk raketalari va boshqa harbiy jihozlar endi AQSh tomonidan tekinga berilmaydi. Ammo shunday bo'lsa-da, bu qurolni Washingtondan olib, u orqali Rossiyaga zarba berishga ham bir yo'la ruxsat olish ham chakana ish emas. Boz ustiga ko'p ehtimol mazkur qanotli raketalar uchun to'lovni Yevropa qiladi. Chunki bugun Ukraina to'laqonli ravishda butun Yevropani himoya qilayotganini deyarli barcha birdek tan oladi. Aslida Kiyevning taslim bo'lmay kelayotgani nafaqat ko'hna qit'ani, balki Yevrosiyodagi yana bir mintaqani ham qaysidir ma'noda himoya qilmoqda. Zelenskiyning BMT sessiyasiga tashrifi Rossiyaning Ukrainadagi bosqinida katta burilishlarga asos bo'lib xizmat qilishi mumkin. Chunki Ukraina rahbari Trumpni yopiq eshiklar ortida juda muhim masalaga ko'ndirdi. U AQSh bilan 2,5 ming kilometrga yetib boradigan va juda chuqur zarba berishga qodir bo'lgan qanotli raketalar masalasini deyarli hal qildi. Bunga faqat Zelenskiyning ustamonligi sabab bo'lmadi, chunki Trump Putindan 9 oydan buyon ijobiy javob kutib charchadi. Ko'p narsani o'zgartirishi kutilgan Alyaskadagi dabdabali sammitdan ham hech qanday naf chiqmadi. Yevropa liderlari Oq uyga tashrif buyurganda Trump ular bilan muzokarani to'xtatib, Putinga qo'ng'iroq qilgach, u uchrashuvga tayyor ekanini e'lon qilganidan keyin ham hech nima o'zgarmadi. Putin barchaning sa'y-harakatlarini bir pul qildi. Bu orada Trumpning Xitoy va Hindistonga Rossiyadan neft sotib olishini cheklovchi sanksiyalar joriy qilish harakatlari ham o'z ahamiyatini yo'qotdi. Shunday ekan, AQSh endi Ukrainaning o'zi bilan Putinni muzokara stoliga o'tkazishi mumkin. Washington holdan toymoqda, chunki unga Yaqin Sharqdagi jazmanini qo'llash juda qimmatga tushyapti. Shu bois endi AQSh uchun Ukrainadagi bosqinni to'xtatish manfaatli bo'ladi deb bemalol aytish mumkin. Oq uy buning uchun Moskvani, xususan Kremlni tutun ichida qoldiradigan raketani undan 3,5 yildan buyon jabrlanib kelayotgan Ukrainaga topshirishga tayyor. Bu Qo'shma Shtatlar siyosiy doiralarida keng muhokama qilinmoqda. Xususan 28 sentyabr kuni AQSh vitse-prezidenti J.D. Vance Fox News telekanaliga bergan intervyusida Rossiya va Ukraina o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar masalasi savol ostida qolayotgan bir paytda Washington Kiyevni Tomahawk raketalari bilan ta'minlash masalasini ko'rib chiqayotganini tasdiqladi. Moskva AQSh prezidenti Donald Trump ishtirokidagi 2 va 3 tomonlama tinchlik muzokaralarini rad etishda davom etar ekan. Qo'shma Shtatlar Kiyevga Tomahawk raketalarini yetkazib berishni ko'rib chiqmoqda. Siz Tomahawk haqida so'radingiz. Bu borada prezident Amerika Qo'shma Shtatlari manfaatlariga mos keladigan yakuniy qarorni qabul qiladi. Men hozir ushbu masalada muzokaralar olib borayotganimizni bilaman. Ushbu qarorlar Oq uyda Rossiyaning Ukrainaga bosqinini tugatishga qaratilgan to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar bo'yicha pozitsiyasiga nisbatan sabrsizlik kuchayib borayotgan bir paytda qabul qilinishi mumkin. Shuningdek, Vance Putin nafaqat Zelenskiy bilan, balki Trump ishtirokida ham muzokaralar olib borishga tayyor emasligini aytdi. Oxirgi bir necha hafta ichida biz rossiyaliklar ukrainaliklar bilan 2 tomonlama uchrashuv o'tkazishdan bosh tortayotganini ko'rdik. Ular prezident yoki ma'muriyatning boshqa a'zosi rossiyaliklar va ukrainaliklar bilan uchrashishi mumkin bo'lgan har qanday 3 tomonlama uchrashuvlarni rad etdi. Bu masalada qurolni berish boshqa, undan foydalanishga ruxsat berish esa yana bir alohida boshqa masala ekanini ham unutmaslik lozim. O'tgan yillar mobaynida AQSh va Ukrainaning boshqa hamkorlari rasmiy Kiyevni harbiy yordam bilan ta'minladi-yu, ammo unga Rossiya hududiga zarba berishga ruxsat bermadi. Bu mazlumga zolimdan himoyalanish uchun tayoq berish, ammo u bilan urushni taqiqlashdan boshqa hech narsa emasdi. Albatta, bunga o'ziga xos sabablar ham bor edi. Masalan, Kreml Ukraina tomonidan Rossiyaga zarba berishda foydalaniladigan qurollar qayerniki bo'lsa, o'sha nuqtalar Rossiya uchun qonuniy nishon bo'lishi haqida tinimsiz ogohlantirib keldi. Ammo G'arbning bu qo'rquvi 2024-yilning yoziga qadar saqlanib qoldi xolos. O'tgan yilning ikkinchi qismida Rossiyaning bu do'q-po'psalari o'z kuchini yo'qotdi. Davlatlar birin-ketin o'z qurollaridan Rossiyaga zarba berishga qo'ygan cheklovlarni olib tashlashga kirishdi. Ammo Rossiyaga chuqur zarba berishga qodir bo'lgan normal qurol bormidi o'shanda?
Yo'q, albatta. Kiyevga bunday qurol haligacha yetkazib berilmagan. Nafaqat o'ziga qo'shni butun Yevropani tish tirnog'i bilan himoya qilayotgan Ukrainaga uzog'i bilan havo hujumidan mudofaa tizimi yetkazib berildi. Bir nechta F-16 qiruvchi samolyotlarini aytmaganda qarshi hujumga o'tish uchun Kiyev ortida turgan hamkorlaridan hech vaqo olmadi. Xullas, qurol bo'lsa ruxsat yo'q, ruxsat bo'lsa qurol yo'q. Ukraina ancha vaqt shunday qiyin ahvolda qoldi. Lekin bugun AQSh prezidenti Donald Tramp Ukrainaga Rossiya hududiga uzoq masofali zarbalar berish uchun ruxsat berishga yaqin turibdi. Buni uning Ukraina bo'yicha maxsus vakili Kit Kellogg Fox News telekanaliga bergan intervyusida ma'lum qildi. Kelloggdan Ukraina kuchlarining Rossiyaga bunday zarbalar berish mumkinligi haqida prezidentning pozitsiyasi qanday ekani bo'yicha savol berilganda, u Tramp bunga qarshilik qilmasligini ta'kidladi. Shuni ham ta'kidlab o'tish joizki, bungacha faqat Kellogg va JD Vance'dangina shunday bayonotlar chiqqani yo'q. Ularga qo'shimcha tarzda ayni paytda AQShdagi ikkinchi shaxs bo'lib olgan davlat kotibi Marko Rubioning bayonotlari ham Oq uy Rossiyaga chuqur zarba berilishiga qarshi emasligiga ishora qilmoqda. Albatta, bunday katta o'zgarishga nisbatan Kreml va unda 25 yildan buyon o'tirgan shaxsning munosabati qiziq. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Moskvagacha yetib boradigan qanotli raketalar masalasiga alohida to'xtaldi. Uning aytishicha, Ukrainaning Rossiyaga uzoq masofali qurollar bilan zarba yo'llashga urinishlari NATO davlatlari u bilan urushayotganini bildiradi. Kreml zarba berishdagi cheklovlarni bekor qilishni mojaroni hal qilish harakatlariga zid keladigan juda xavfli qaror deb atadi. Bundan tashqari Belaruslik Lukashenko ham voqealar markazidan o'rin olgan. U Zelenskiy bilan gaplashmoqchi edi. Biroq Ukraina rahbari Belarus fuqarosini xushlamasligini ochiqladi. U so'nggi voqealar fonida Putin va Lukashenkoni past ovozda gapiradigan qariyalar deb atadi. Kiyev yetakchisidan Lukashenkoning Putin tomonidan taklif qilingan va Zelenskiy uchun ham foydali bo'lgan taklif haqidagi bayonotiga munosabat bildirish so'raldi. U esa qog'ozga o'rab, qariya Lukashenko bu ishga aralashmasligi kerak degan mesej yo'lladi. Shuningdek, Zelenskiy oxirgi yillarda Rossiya va Putinning pinjiga kirib ketgan Lukashenkoga uning mamlakati, ya'ni Belarus mustaqil davlat ekanini ham alohida eslatdi. Lukashenko uning so'zlariga munosabat bildirishim qiyin. Rostini aytsam, u o'z dunyosida yashaydi. U shu dunyoni o'zi qurib olgan. U yerda allaqachon 30 yildan beri yashayapti. Men faqat shuni xohlardimki, u mamlakati mustaqil ekanini yodda tutsin. U o'z dunyosida yashaydi. Lekin ba'zida Putin ham o'sha dunyoda yashab turadi. Ular nimadirlar haqida sekin, past ovozda gaplashadilar, xuddi qariyalar kabi. Shu bois bu gaplarga izoh berish qiyin. Shunday qilib, Moskvani nishonga oladigan raketalar Ukrainaga yetib kelishi bugun har qachongidanda yaqin, ammo Rossiya hali hanuz to'xtash niyati yo'q. Hatto o'sha raketalar haqida gap so'zlar avjiga chiqqan mahal ham Kiyev va Ukrainaning boshqa shaharlariga dahshatli havo hujumlari uyushtirildi. Tinch aholi halok bo'ldi, infratuzilmalar vayron qilindi. Bunday harakatlar oqibatida Rossiya faqat kuch tilini tushunadi degan haqiqatga bugun deyarli hech kimda shubha qolgani yo'q. Shu bois Ukrainaga Putin yashirinib o'tiradigan Kremlni nishonga olishga qurbi yetadigan raketalar zarur. Bunga esa oz qoldi. Zelenskiy aytganidek, Kremldagilar o'zlariga yaqin bomba panagohlarini yaxshilab bilib olishlari zarur.